Respublika bosh prokuraturasi tashabbusi bilan Yangiyo'l tuman hokimligi, tuman prokuraturasi qator mutasaddi tashkilotlar hamkorligida 1-iyun xalqaro bolalar himoya qilish kuni munosabati bilan 21 nafar uy ta'lim oluvchi o'quvchi yoshlardan xabar olindi. O'quvchi yoshlarimizni uylariga tuman prokuraturasi vakillari, mahalliy hokimiyat vakillari hamda tibbiy xodimlar bilan birgalikda tashrif buyurib, ularni holidan xabar olinib, ulardagi mavjud muammolar o'rganilib, bartaraf etish choralari ko'rildi. Xususan barcha 21 nafar o'quvchilarimiz, o'quvchi yoshlarimizga uyda ta'lim olish uchun yaratilgan sharoitlar, ota-onalar tomonidan yaratilgan sharoitlar hamda xalq ta'limi bo'lim tomonidan yoki mahalliy hokimiyat tomonidan yaratilgan sharoitlar atroflicha o'rganildi va qator mavjud muammolar aniqlanib, bartaraf etish choralari ko'rildi. 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni munosabati bilan tuman hokimligi, tuman prokuraturasi, tuman tibbiyot birlashmasi, tuman tibbiy ijtimoiy xizmatlar shubasi hamkorligida birgalikda bolalarni holidan xabar olib, 21 nafar uyda ta'lim olayotgan bolalarni monitoring o'tkazilgan va bugungi kunda ularni ehtiyojiga qarab reabilitatsiya texnik vositalari, protez ortopediya buyumlari bilan ta'minlandi hamda ularni hamkorlikda olib borilgan sog'a salomlari, yumshoq o'yinchoqlari hamda oziq-ovqat, shirinliklar bilan ta'minlandi.